Ular ko'rishdi. Undan o'zini olib qochgan ko'paydi. Yeshimbova bo'ri bosarga hukm aytdi. Olomon uning ijrosini talab qildi. Et osildi. Ammo u osiqlikcha jon bermagach, tirkashov muallimning turtkisi bilan bir bo'zbola Arlonning bo'g'ziga dami o'tkir pichoq tortdi. Bo'zbolaning betiga tizillab qon sachradi. Qulmat podachining yuzini ko'z yoshlari yuvdi. Olomon go'yo shu tomoshaga yig'ilgan va muddaosiga yetgandek tarqab ketdi. Ular orasida yashan bo'yam g'oyib bo'ldi. Tirkashovni oqsoqoldagi ushlab qoldimi? Buni mulla Maxsim ham, qulmat podachi ham bilmaydi. Yana bir ikki kishi bilan quyosh qiblaga oqqanida bola bozordan bir o'ra kavlab podachining bo'yoloxonasidan tashqariga mullaning yurish turishi, odamovusi, tovvasi, azada, ertasiga fotihada, so'ngiga xudoida qiroat bilan tilovat qiladi. Azodarlarning yelkasida o'sa qo'yib, ko'p kuyinmang. U bergan oldida deydi qo'yadi. Achinish, kuyinish unga begona. Negadir bugun uning tangi qandaydir labni yorilibdi. Qulmatniki-ku o'z dardi qizg'aldoqning issig'i yeb qo'ygan. Tirkashov muallim asosiga suyangan 2-3 kishiga uy kavlaganlar ham qo'shilib, saf kengayib, mozordan jim qaytishyapti. Podachi chuqur o'q tortdi. Muallim jimlikni qulmat ichikma, el oldida aytganmiz. Qachon bo'lsa ham Eshon bobo bilan u binomuslarni topamiz. Qizg'aldoqda qo'ymaymiz, deb buzdi. Qulmatning kirtaygan ko'zlari go'ristonga qadaldi. Qip-qizil qizg'aldoqlarga burkangan qabrlar orasidan mitti bozorni topdi. Eh, seni shu quyiga solganini nasli kuysin, deganini bilmay qoldi. U negadir tirkashov oqsoqolning qitig'iga tegib ketdi. Qulmat, elga bunday deyishga haqqing yo'q. Yelni demadim. Hozir u kimdan bilmaymiz-ku, bilmasak indamang. Elga sening bo'yoloxonaning yetmaydimi-la? Kesakdan olov chiqqanday o'ndi cho'qqa aylandi. Tissiz og'zidagi tupukni tirkashovga tortiq qildi. Izidan yorilib yotgan barmoqlari yetmay bo'yniga aso tegib to'ntarildi. Yuz ko'zi demay boshiga ko'kragiga tepkilayotgan tirkashovni mulla Maxsim tortdi. Ey, Buxor aldar ko'sani bolasi, sen shu tirimir murodga ega chiqib qoldingmi hali? Buningki o'lib qutulmasa mendan qutulmaydi. Seni bilaman, ko'raman. Saharga qo'ymay bu yaloqxo'rni boyol xonasiga qo'shib o't qo'yaman. Sening boshingga etning kunini solaman. O'zi kuni bilan ko'zingni ola qilganing ortishi, deya tinmadi. Tirkashov muallimdan o'tolmay mozorga borib kelayotganlar domla odam dengi bilan janjal qiladi-da endi. Siz u yaloqxo'rni so'kkaningiz xayf. Aldar ko'sani bolasi ham bir go'r. Qulsam qobilsan, asli naslingga tortasan degan-ku. Shu aldar ko'saga tortibdi-da endi. Qo'ying, o'g'lingiz eshitsa xafa bo'ladi-da, deb ovutgan bo'ldi. U bo'lsa to uygacha mulla bilan podachining ta'rifini keltirib bordi. Podachining og'zi burnidan oqqan och qizg'ich qon mullaning yaktagini ham bo'yadi.
Qulmatni qo'ltiqlab, oyolxonaga olib borib, bir kaf suv topmay ariqqa yuvintirdi va Shunqor Mirzodek osh-ovqat berib yuborishini aytib, Mulla Maqsim jo'nab ketdi. Tuni bilan Qulmat podachining uyqusi qochib, uzoq xayollarga cho'mib, shiftga tikilgancha yotdi. Sas soda yo'q. Hatto boyovulni ham jim. Yota-yota kulbasini savanaga o'xshatdi. O'zini unda yotgan hisobladi. Nahot men o'lgan savanada yotgan bo'lsam, o'ligimga kim egalik qiladi? O'limdan ilk bora qo'rqqanidan otilib tashqariga chiqdi-yu, qo'liga kesak olib, kulbasiga do'q qildi. O'tolmadi. Ech ichidan kelgan alami qaytadan tislantirdi. Ostonada otasini ko'rib, boladay chopdi. Otasining bag'riga o'zini otdi. Qushdi sarob ekan. Peshonasini ostonaga urib, o'kirib yubordi. Ey Xudo, menga nega rizq beruvding? Sarsan qilaman deyumading? Ahmoq qilaman deyumading? Yo Tangri ayt, mendan nima o'tgan ayt. Sag'ir qilding, ko'ndim, kuttirding, chidadim. Otam sig'magan dunyoga, onam sig'magan dunyoga, bolam sig'sa bo'lmasmidi? Aytsang-chi ayt. Sening ham tiling bor, ayt. Birovning molini oldimmi, yo jonini oldimmi? Uyini buzdimmi, ayt, qani ayt. Yo berganingni men notavon bo'ldimmi? Ayt, berganing sag'irlikmidi, yo bir gulni qo'limda so'ldirganingmidi? O'zi sen to'g'ri bilan egrini farqlay olasanmi, ayt. Haromni urchitsang, halolni to'ssang, sening adolating shumi? Menga yana nimani atab turibsan, ayt, aytsang-chi. Esimni tanibmanki, ezasan, ezgilaysan, to'ymaysan. Ayt, o'zi qachon qo'yasan? Qulmat tana qilib zorlanib to'ldi. Xovridan tushdi. Endi u urg'on ovozda g'udranardi. Ey Tangrim, mendan o'tgandir. Mendan bo'lmasa ajdodimdan o'tgandir. Mayli nima bergan bo'lsang, bariga qayg'unga ham, quvonchingga ham shukr. Ammo men sening luqmasi harom, xirsiga qul bandalaringdan nafratlanaman. Nafratlansam nima qilay? O'zing ayt. Qulmat yana tomog'iga zo'r berib baqira ketdi. Nafratlanaman, nafratlanaman, nafratlanaman. O'z yoqasidan olib yer mushtlab yotganini, yaktagini yirtib tashlaganini anglab, indamay osmonga tikilib qoldi. Yulduzlar o'sha-o'sha somon yo yo'li buringanidek. Eshak hangrash yu xo'rozning qichqirishida ham hech bir nuqson yo'q. U tong otarni kutmay yelkasiga to'nini tashlab qizg'aldoqni tark etdi. Qishloqdan chiqayotganida uzun vagonlarni sudragan, beliga kim qo'rgan Armoston yozuvini bilgan poyezd shtab bilan kelib, taqa-taqa qilib qizg'aldoqqa bir to'xtab o'tib ketdi. Uning xayolida yigitlik davri xuddi shunday bir tun jonlandi. O'shanda xuddi shu poyezddan bir bolani ergashtirgan ko'k ko'z xotin tushib qolgan va tirkashovning uyini so'ragandi. Ha, u bola hozir G'armistonday katta shahardagi kimsan, vich ahli qizg'oltoq u bilan faxrlanadi. Birovi to'g'ri yo'ldan ozsa uni yo'qlab boradi. Birov maqsadga yetaman deb egri yo'l izlab boradi. U shunday katta odam bo'lgan qizg'aldoqqa yurib kelib qizg'aldoqdan chiqqan va qizg'aldoqlikman deganiga soya berayotgan vich. Qulmat ko'p yo'l yurmay
podachiligi esiga tushib tayog'ini izladi. Tashman tuyaning oldiga boraman deb bir qadam olsa, ikkinchisini Tirkashov muallimdan qochib qo'yadi. Uchinchisini o'z o'tmishidan qutulaman deya tashlaydi. Ushu ketgancha jinjalak ega undan chaman guzarga undan nayza buloqqa va nayza buloqning suvi to'kilib turgan daryoni yoqalab yana ko'p yurib polvonariqning boshiga kelib qolgan. Polvonariq bo'lsa, u anavi qishloqqa saharda bir to'yga yetkazgan. U o'sha tongdan beri to'y marakalarda samovar yoqib choy qaynatadi. To'ydan qaytishda bolalar samovarchi chol deb ortidan ergashib chopadi. Biri tosh otadi, boshqasi tosh otganga do'q qiladi. Yana biri qo'shiq aytishini so'raydi. Uning bisotidagi takror-takror aytadigan bor yo'q bitta qo'shig'i bolalarni angraytirib qo'yadi. Echkim tug'di, suti yo'q. Qumorasini quti yo'q. Ovozi eshitilmay, o'zi ham kichrayib-kichrayib, bora-bora bir nuqtaga aylanib, yolg'izoyoq yo'lga singib ketadi. Qayerda yotadi? Kim bilan istiqomat qiladi? Bunisi qorong'u. Qayerliksiz deb so'raganlarga chol shunday degan. Yer kurrasining qoq kindigidaman. Kun chiqarga ters tarafdagi lo'li toppasdan to'ydan olgan qo'nig'ini qo'ltig'iga qisib, goh toshlar orasida qolib, goh qo'shiq aytib yana-yana o'z yo'liga singaveradi. Kechalari uzoq-uzoqlardan bir izg'aning tovushi kelsa, hamma bu o'sha samovarchi chol deyishadi. Uning har zamonda sakrab, qo'lini baland-baland cho'zib raqsga tushishi odati borligini ham qishloq etagidagi ko'l balchig'iga ag'anab, shalvarini bayroq qilib chopib yurishini ham ko'rganlar bor. Uni birov Qulmat desa, boshqa birov Qulmuhammad deydi. U haqidagi gap so'zlar juda uchganidan qay bir roz, qaysi yolg'onligini ham bilmaydi. Qizg'aldoq. Turdixonning eri askarlikka ketdi-yu, qaytmadi. O'lik tirigidan darak yo'q. Yesir boshi bilan ko'zining oqi qorasini bir o'g'il, bir qizini erga qo'shaman deb yoshini yashaman, yolmog'izning singlisidan qaribdi qoldi. Bu orada ochiq boshi nebir malomatlarga qolib, taqdirining issiq sovug'i yuziga chang solib,